Aziz do'stlar, bizning besbelardan rozi kirishimiz o'yin kuni hali aniq bo'lmagan. Bizning o'yinlarimizni shartlari, bizning Armon TV kanalimizga podpisatsiya tugmagan yangi yil arafasida, balkim yangi yilda bo'lishi mumkin. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz vatandoshlar, aziz qadrdonlar. Sizlar Armon TV kanalini tomosha qilmoqdasizlar. Sizlar bilan Ozodbek Suyunov. Aziz do'stlar, sizlarni mana shu kirib kelayotgan 2021-yil yangi yil bayrami bilan chin qalbimdan hamma obunachilarni va butun musofir yurtda yurgan barcha qadrdon do'stlarni chin qalbimdan tabriklayman. Eski yilda ushalmagan orzularingiz mana shu bugun yangi yilda, yangi 2021-yilda ushalishini Allohdan so'rab qolaman. Aziz vatandoshlar, aziz qadrdonlar, besplatni rozigirishimizni ko'pchilik qachon bo'ladi, o'yin qachon bo'ladi deb so'rashyapti, kommentariyalarga yozyapti. Bepul o'yinimiz, besplatni rozigirishimiz, xudo xohlasa, yaqin kunlarda, yangi yil arafasida o'tkazamiz degan niyatimiz bor. Agarda bizning rozigirishimizga, bepul rozigirishimizga kimda-kim qatnashmoqchi bo'lsa, bizning o'yinlarimizni shartlari, bizning Armon TV kanalimizga podpisatsiya tugmachasini bosib, hamda qo'ng'iroqchani bosib, balakni bosib, screenshot qilib, o'sha joyda bizning ekrandagi WhatsApp yoki Imo raqamlarimizga yuborasiz. Biz sizlarga uni ko'rib chiqib, batafsil ko'rib chiqamizda sizlarga bilet raqamlaringizni yuboramiz. Aziz do'stlar, shoshiling, biletlarimiz agarda promo efirga yoqilmay qolsa, 1000 ta bilet bo'lmay qolsa ham biz rozigirishimizni o'tkazishga qaror qildik. Aziz do'stlar, shoshilamiz, iloji boricha promo efir yoqilguncha 1000 ta bilet qilsak, promo efir yoqiladi. Iloji boricha podishka qilasizlar, podpisatsiya qilasizlar, yaqinlarga tarqatib, bizning promo efirimiz yoqilsa, через promo efir orqali o'yinimizni tarzda o'tkazib boramiz. Agarda promo efir yoqilmay qolsa, uzr so'raymiz hammalaringizdan. Biz web kamera orqali YouTube'da promo efir o'tkazishga majbur bo'lamiz. Aziz do'stlar, bizning besplatni rozigirishimizga qo'yilgan prizlarimiz bitta 5000 rubl, 5ta 1000 rubldan, 15ta 500 rubldan, 10ta 250 rubldan prizlarimiz bor. Do'stlar, shoshilamiz. Agarda bizning promo efirda o'tadigan bo'lsa o'yinimiz juda maqsadga loyiq bo'lar edi. Do'stlar, shoshilamiz, promo efirda o'tkazishimiz uchun. Bizning besplatni rozigirishimiz o'yin kuni hali aniq bo'lmagan, lekin yangi yil arafasida, balkim yangi yilda bo'lishi mumkin. Yangi yil arafasida o'tkazamiz. Sizlarga o'yin kunini aniqlab, sizlarga batafsil videolar chiqarib, o'yin kunini aniqlagandan keyin video chiqaramiz. Hammani xabardor qilamiz, azizlar. Sizlarni yana bir bor kelayotgan yangi yil bilan barchalaringizni chin qalbimdan tabriklab qolaman. Sizlar Armon TV kanalini tomosha qildingizlar. E'tibor uchun kattakon rahmat. Kanalimizga podpisatsiya bo'lishni hech qachon yodingizdan chiqarmang. Azizlar, sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Kelgusi videoralarimizda ko'rishguncha, xayr.